Barchangizga assalomu alaykum. Men Kompot Mo'min. Yangi videomga xush kelibsizlar. Mana Orolchada survivalni ikkinchi qismini olamiz. Mana o'tgan qismdagi Java o'tgan qismda yo'q edi. Bu Changalzorda survivalda bor edi bu. Biz Orolchada survival mana bugun nima qilamiz? Bugun juda ko'p ishlarni qilamiz. Mana bu uyni uzaytiramiz. O'tgan qismdagi tomorkani ekamiz, uyni uzaytiramiz va yana boshqa ishlarni qilamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Qani tomorkaga bizga hozir men astakalani olib chiqay. Daraxtga ham chopish kerak. Yo'q, daraxtlarga tegma. Buni kirka bolta mana oldim. O'zingga narsalarini olib chiqsam. Men hozir chelak bor menda. Shularga hammasiga suv to'ldiraman. Qayiqim yotibdi o'tgan videodagi. Chelaklar mana shunday qilib faqat chelaklarni to'ldirib olay. Ye tashlab ol. Olib ol mana bularni. Nimani? Chelakdagi suvlar to'lib ketdi va tashlab yubordim. Mana shunday qilib va bugun biz sabzi ekishga qaror qildik. Bu yerga mana. Oldingmi? Hozir bolta olyapman. Qani mana shularni va birin-ketin tomorkaga quyib chiqamiz. Tomorka yaxshi o'sish uchun men shunchalik suv oluvlarda va narigi tomorkaga quyib chiqsang. Mana shu yerga bo'ldi mana. Endi men narigi tomorkaga quyib chiqaman. Quyib boshlading. Har yerdan quyma, bir tekis quy, shunda bitta tarafga oqib ketadi. Bo'ldi. Tamom. Всё degan ekan bittasi qadim zamonda. Qani padaringlarni. Mana buni kesish kerak. Yo'q, o'tiraversin. O'zim shu manzarali qilib qo'yish uchun o'zim shunaqa qilib qo'yibman. Chiroyli turadi qayda. Men hozir yumshatib chiqdi. Yerlarni ag'daray, senda bormi? Yo'q, hozir yasab olaman. Men o'zim ag'darib chiqaman yerlarni. Keyin bu qorayib boshlaguncha biz uyda ozgina joylarni uzaytiramiz va shunga o'xshagan ishlarni bajaramiz va uyda uzaytirib shunaqa qilib shunaqa ishlarni qilamiz-da, xullas, короче. Hozir buni 2 stak sabzi bor edi, yetarmikan u? Bu tomorka juda katta, men o'zim shunaqa qilib qo'yibman. Bu hozir qarayguncha biz mana bu yerdan yana bir qavat qurib turamiz. Voy, shu tomorkani artgancha mana bu bel kurakmi nima edi? Tomorkani tozalagidan. Shu narsamni joni qolmadi. Buni ko'taramiz. Mana shunaqa va bizga narvonlar kerak bo'ladi. Narvon mana shu blok yetarmikan, ha? Qaysi? Chiqib qaraver. Ha. Bo'tib qo'ydi. Qani? Mana narvon 3 ta. Ko'proq yasa, Bor narsalarda yasadim. Hozir yana yetmak. sandiqda yana bitta bor. Qani, qaysi sandiqda bor ekan? To'xta, hozir o'zim olaman. Mana shu 4 tasi bilan tepaga chiqib olsak zo'r ish bo'lardi. Ha, bo'ldi, chiqar ekanmiz. Yana bir blok bo'ldi. Mana shu yerdan endi chetiga bloklarni qo'yishni boshladik.
Obbo, yomg'ir yog'yordi. Buni sizlarga ko'rsatib o'tamadim. Mana ozgina joyini qurib oldim. Hozir bo'lmasa sizlarga ko'rsatsam video juda cho'zilib ketadi. O'zi 5 minutlik joy bo'pti. Shuning uchun kamerani o'chirib turgandim. Do'stlar, endi aybga buyurib o'tirmaslar. Mana Java nima qilyapti o'zicha? Water dropmi? Shunaqa qilyapti. Bu yoqqa chiq, buni qurish Hozir dara qolay bir. Qolmadi. Tezroq quraylik buni. Bir nima qilish kerak bu yerlarda. Buni quryapmiz, nima qo'ysak bo'ladi? Kommentariyada yozib yuboringlar. Aytaymi nima qo'yamiz? Hech nima. Deydi-ku bittasi. Bitta, ikkita, uchta bo'ldi. Hozir yarmini qurib bo'lyapti. Bularni ham quramiz va bu yerda ham, bu yerda quduq shart emas. Oy, urma. Ozgina qoldi tushib ketishimga. Bilmay qoldim. Oy, sekin. Gaz berma deydi-ku, shunga o'xshab. Sekin. Tez qilma. Yiqilib tushsang, oyog'ingni qayirib bitta orolchada survival qilaman deb oyog'ingni qayirib olma yana. Qo'yavermay, to'g'ri narigi taraflarni qo'ymay ham qo'ya bu yerga. Mana bu yo'llarga otib tasang, men kelgan tarafga kelmasang bo'lmaydi, ha. Bo'lmasam mana shuni bitdim. Shu bloklar ham u o'tgan videodan hozir narigi tarafga borib olib qaytib yomon asabga teganda borib qaytib. Endi buni lyuk bor edi, ha? Yo'q. Sandiqda lyuk yo'qmi? Asl uni o'tgan videoda tashlab yuborganman. Endi buni hozir tevaraklarni o'rab chiqishga bizga narsalar kerak. Bo'ldi, olavermasin. Unaqa narsa men o'zim yasayapman. Lyuk yasang 60 ta yasab oldim. Senchi? 48 ta. Bo'ldi, pulni yetadi shunda. Buni o'rab chiqish kerak. Ortiq bo'lsa keyingi qavatini ham yetadi. Nechta qoldi? Menda 21. Menda ham 21. Kakrasan. Sandiqda yana bitta bor. Mana bu blokni olib tashlaylik. Ortiqchalik qilyapti. Mana shu yerga ham bitta tomorqa quramizmi? Qayerga? Tepa qavatga. Bo'ldi. Bitta tomorqa qurib qo'yaylik. Och qolmaymiz. Oziq-ovqatdan muammo bo'lmaydi. Yog'oching bormi? Qanaqa? Taxta. Doskami? To'xtab tur, hozir men qayiqda borib narigi ko'ldan chopib kelaman, bo'ptimi? Hozir men tezda borib qaytaman. Mana shu yomg'ir ham yomon asabni buzdida. Zo'rg'a amallab borib qaytdim. Boltamda chopib 4 soat olib kelib, bitta boltani sindirib, yana bittani yasab oldim. Hozir men tomorqa quramiz. Yana bir ikkita narsa quramiz. Padaringga bilet.
Buni qurgan odamni borki, hozir topsam. Mana shu yerga chiqolmayapman-da. Qaysin ko'rding mana bu zina yo'qmi? Anangni bolasi. Bo'ldi, narvon mana shu lyukni olib tashlaymiz. Kerakmaydi bizga. Tasha. Pastga ketdimi u? Men qaydan bilay? Anangni bolasi erishib qopti mana bu yerga. Hamma joygami? Yo'q. Yo'q, hamma joyga demasanmi? Mana shu yergacha bo'ladimi? Qani? Men hozir daraxtni olay. Russian Corporation Parkation Johaga o'xshab sizlar Johani kanalini tomosha qilasizlarmi? Mana bu yerdan kalla otib yurmayman, tomorqani mana shu yerdan. Russian Corporation deydi-ku Joha. Portal deydimi, nima deydimi? Uni tomosha qilmayman shuning uchun. Bilmayman. Qani loying bormi? Olib kelib yo'q-ku. Hamma joyga boru, nima? Loy yetmay qoldi. Joh aytganiga Russian Corporation Portal deydi-ku. Qo'y shu yerda. Mana buni ortib qo'yganini ozgina kutaraylik mana bu yerda. Bo'lmasa sen kalla otib olishing mumkin. Bunda ham kalla otishing mumkin. Lekin shunda ham sal kutarib qo'yish kerak. Ozgina joygacha ko'tarib qo'yaylik. Buni yana bir qavatga var ustidan. Mana bo'ldi. Bormi senda bunaqa? Yo'q, sandiqda hammasi. Sandig'ingdami? Buni uncha ko'tarib bo'lmaydi. Voy! Bilyat! Suvga ham mana shunaqa bo'lasan-da buni. Ha, nima deysan? Bu yerga sabzilarni qanday qilib yetishtiramiz? Ha? 2 stak yetarmikan? 2 stak yetmasa, ana u yerdagi yana borib qaytamiz. Ana u ko'lmi nima deydi uni nomini? Boshqa qirg'oqqa-da. Korotchi. Yana borib qaytamiz. Oy. Mana shunday qilib survival degan narsa yomon zo'rda bu ha, to'g'rimi? Mazza qilib o'ynaysan. Agarda ana unaqa qishloqda bo'lsang, mer ish ko'raveradi. Shu meram ish ko'rgan hech yo'q. Bu hamma narsang bor bo'lib qishloqda yashagandan o'zing mehnat qilib topganing juda zo'r bo'ladi. Mana biz hozir shuncha narsa quryapmiz, shuni hammasini survivalda mana. Hozir mana 13:40 bo'ldi video. Agar qishloqda olsang hech nima qila olmaysan, qizig'i ham bo'lmaydi, to'g'rimi? Mana bu 13:40 bo'ldi hozir. 13:49 daqiqami shunaqa bo'ldi. 13 minut video 13 minutlik bo'ldi hali. Agar qishloqda bo'lganimizda hozir shu 7 minut, 5 minutlar bo'lardi. Men bitta video chiqardim. 5 minutlikda shu yomon. Mana bu yerda tozalayman. Adar olaylik tomorqani. Birinchi bo'lib pastagina ekamiz. Pastaga qorayibdi. Ustidan bosib o'tmanglar qorayganda. Ko'p vaqt ketadi. Mana shunda bo'ldi. O'zing ko'r. Meniki sinib qoldi. Yomon sap tuzyapti-da. Karavot yasamadik hali biz. Bu yerda quyosh tushmasa o'sarmikan bu? Lekin Minecraftga bu to'g'rimi? Menga ham tashlang, biz ham ekanlik. Hozir qosib shunday bir xatoni ko'ra, keyin hammasini o'zing ekasan. Ol. Men narigi qatordan boshlayman. Yetgancha ek. Daraxt ham bor mana bu yerda. Bu fantaziya uchun-da bu daraxt.
Daraxt olasim kelmadi buni. Shuning uchun fantaziya. Chotki bo'lsin bu dedimda. Olmay ko'rdim. Yetdimi? Bo'ldi. 15 ta qoldi bunda. Точно. 15 ta qoldi. 15 ta tepaga yetarmikan? Yo'q, 15 ta yetmaydi. Oyog'ingga. Oyog'imga. Yetgan joyga ekib chiqaraman bunda. Hech yo'q. Mana 4 ta qoldi. Qishloq bor ekan anaqa tarafda. Balkim shu yoqqa borib tomorqadan o'g'irlaymizmi? Lekin Qaysi yoqda? halol bo'lishi kerak-da. Men boya o'tin chopgani borganimda bor edi. Lekin halol bo'lishi kerak. Bo'ldi, mana shunaqa qildik. Pastga bo'ldi, hech narsa kerak emas ekan. Bu yerga bitta daraxt eksak bo'lmaydimi? Juda chiroyli bo'lib turadi. Qayerga? Mana bu yerda ochaman hozir. Menga bitta ideyani bo'risi keldi. Bu yerda daraxt ana shu qursak bo'lmaydimi? Nima? Bog'. Shuni aytyapman. Mana shu yerga daraxtlar Menda bor ekan. 4tasini ham aylantirib olay. oxirgi loying bormi? Daraxtlar Sandiqda bo'lishi kerak desam qolmabdi sandiqda. loy yo'qmi? Yo'q. Men esa hozir pastga tushib loy olib qaytaman. Lopatkani olay. Bo'ldi. Pastga tushaman hozir. Loy degan. Va bu yerdan olgan bo'lmaydi. Bo'ldi, mana kemada olib qaytdim hozir. Java nima qilyapsan? Tepada yurading ko'rsang. Tushibdi. Bayla chiqish yomon qiyin-da bu yerdan-da. Fakil yasamayapmiz-ku, fakil. Fakil nima nomi nima edi uni? Fakil. Akil. Yo, bu yerni to'ldirma. Ha? Yo'q, to'ldirma. Yiqilib tushamiz borishda. Yo'q, anaqa zabor bor-ku, shundan quramiz. Tagiga narsa hozir blok ketadi-ku. Olib tashla. Mana bularni, mana buni qochib tur, sen ham hozir tushib ketasan. Qoch. Baltog'imga. Qoch. Yo'g'on. Bo'ldi, shu boshi shunaqa bo'lib turaversin. Endi bu yerni loy qo'yamiz, loy. Mana bu yerda loy bilan to'ldiramiz. Daraxt ekamiz. Daraxt qayerdan olamiz? Daraxt pastda bor-ku. Pastda bo'lmasa men boya chopib kelganimda tushib qolganlari bor. Ekamizku. Qanday qilib? Shu. To'la. Yo'q, sen tushunmayapsan. Hozir o'zim ko'rsataman senga. Bir stagi bor, bir stag. Nimada? Daraxtdan boya ana yerga qirg'oqqa borib chopib kelgandim-ku. Shundan keyin barglarni olsang tushadi-ku. Shundan qolgan bir stag. Hozir tur hozir. Pastdagi anolarni olish kerak. Qani, sanduqda ham o'tgan videodan mana o'tgan videoda tashlab qo'yganim bor-ku mana. O'tgan videodagi bor mana. Aytgandim-ku, bor desam sen ishonmaysan. Yo'q-ku, qayerda ekanmiz, qanaqa qilib savollar to'la, savol yo'q bo'ladi. O'tgan videoda men daraxtlarni chopganimdan keyin, barglarni olganimdan keyin qolib ketgandi. Savollar to'la, savollar kam, savollar shunaqa. Men hozir chelaklarni suvga to'ldiraman. Chelaklarni suvga to'ldirasanmi, suvlarni chelakka to'ldirasan? Qani, mana buni ichiga ham bittan ekaman. Mana. Chiroyli manzara. Voy, pastga tushib ketdi, bo'pti, hech yo'q. Tepaga ham, qani tepaga chiqaylik-chi. Java tepadamisan? Yo'q. Bu yerga ham daraxt ekaman.
Va hamma joy daraxtmachon qilmoqchimiz. Yo'q, buni ustida tursa chiroyli ko'rinadi-da shunga. Pastga ham lekin Pastda borki, nima kerak pastga? Bo'ldi mana. Bo'ldi bular yomg'irda suvda hozir o'sadi-da bular. Chiroyli bo'ladi keyin. Keyin ko'rasanda og'zing ochilib qoladi. Mana bu yerlarga ham bitta ekib chiqaylik. Qumga ekib bo'lmas ekan. Qani bo'lmasam shu yerda xayrlashamiz barsangizga xayr. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Bo'lmasam sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.